Assalomu alaykum qadrli obunachilar, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Mana navbatdagi navesimiz tugash jarayonida, xudo xohlasa lepsalli variantidan osmon rangidan qilib berdik, xudo xohlasa. Bu navesimiz kvadrat metri 500 mingdan 550 minggacha narx chiqaveradi. Bu navesimizni eni 10 metr, uzunasiga 14,5 metr bo'ldi. Mana shu holatda ko'rinishda bo'ldi. Shu yonida navalishi ham bor. Kimda-kim mana shunaqa naves yo valish so'rtaklar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerga murojaat qilaverasizlar. Naveslarimiz 300 mingdan 1 milliongacha bor kvadrat metrlar. Holati, fasoni, shumkali, lepsalli, tunukali hammasidan bo'laveradi. Ekrandagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.